Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhi qoidalar darsidan bugun sanamiz 22 avgust 2019 yil. 38 qoidaga yetib kelgandik. Darul mafasid avla min jalbil masalih. Zararlarni daf qilish foyda keltirishdan ustundir. Ya'ni masalan bir vaziyatga tushib qoldik. Bir ishni qilsak foyda bo'lyapti, bir ishni qilsak zarar bo'lyapti, ya'ni deylik shuni qilmasak foyda bo'ladi. Foyda bo'lsin deb turib qilaveramizmi yoki zarar bo'lsin deb qilmaymizmi? Zarar daf bo'lsin deb. Foyda bilan zarar tursa qaysi biri ustun bo'la oldimizda? Xo'p, hoz qoida aytayaptiki, zarar daf qilish foydani qilishdan ustun bo'ladi deyapti. Demak, shariat iloji boricha insoniyat hayotidan birinchi o'rinda zarar daf bo'lsin degan. U foyda kelishi ikkinchi darajali ish. Nima o'zi bo'lsinki foyda bo'lsin bir narsa deyilmaydi islomda, ya'ni. Hal misollardan o'qiymiz, qoidani tushunarli bo'ladi. Mana aytayaptiki, agar bir zarar va foyda ikkalasi to'qnash kelib qolsa bir o'rinda, zararni daf qilish oldinga qo'yiladi odatda. Chunki shariat qaytariqlarga qilgan e'tibori, ya'ni bir narsalarda zarar bo'lgani uchun qaytarganligi qattiqroq buyruqlarga qilgan e'tiboridan, bir narsalarni qil deganligidan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari bilan dalil: "Iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum va iza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu" deganlar. Agar men sizlarni bir narsaga buyursam, undan qudratlaring yetgancha qilinglar deyaptilar. Xo'p, mana qarang, buyruqda bajarishda nima deyapti? O'lsang ham qilasan degani yo'q. Qudrating yetguncha qilasan deyapti. Lekin qaytariqdachi? Qudrating yetguncha tiyilasan deyaptimi? Yo'q. Agar bir narsadan qaytarsam, undan tiyilinglar deyaptilar. Undan tiyilinglar. Demak, qaytariqda qudrating yetguncha demayaptilar. Ha, shariatda demak qaysi e'tiborliroq ekan? Buyruqni bajarishmi, yomonlikdan tiyilishmi? Yomonlikdan tiyilish ta'kidliroq ekan. Chunki buyruqni bajarishda endi qo'lingdan kelgancha qil deyapti. Lekin yomonlikdan tiyilishda esa qo'lingdan keladi, kelmaydi emas, u tiyilasa hammasidan deyapti. Mana shu qoidaga dalil yuqoridagi qoidaki, darul mafasid avla min jalbil masalih degan qoida. Zararni daf qilish foyda keltirishdan avlodir. Xo'p, qoidaning tatbiqotlaridan. Masalan, bir shaxsni o'z mulkida o'zicha ish qilishdan man qilinadi, agar u ish qilishligi o'zicha bir mulkida qo'shnisiga qattiq zarar bersa deyapti. Chunki zarar daf qilish qo'shnidan, bu odam o'z nafsiga keltirayotgan foydasidan avloq hisoblanadi. Yana masalan, men uyimda katta bir bassen qilmoqchiman, tasavvur qiling. O'sha bassen qilsam, suv sizar ekanda, bassenning tagidan baribir nimadir bo'lar ekanda, qo'shnini yeriga zarar berar ekan, devoriga, boshqasiga. Hozir bassen qilsam menga foyda, to'g'rimi? Cho'milaman, bolalarim yayrab o'ynaydi va hokazo. Lekin qo'shni aytayaptiki, suv biznikiga oqib o'tyapti buni, zarar beryapti bizga deyapti. Shunda meni majburlanadi. Bunaqangi manfaatsiz yig'ishtiring deyiladi. Nimaga endi men o'zim uyimda o'zim bilgan manfaatlardan foydalanolmayman men desa, foydalanardingiz yoki foydalansangiz ham birovga zarar bermaydigan qilib foydalaning, chunki zararni daf qilish birinchi o'rinda turadi endi deyiladi. Islomda zararni daf qilish birinchi o'rinda turadi. Siz manfaat ko'rishligingiz uchun birov zarar ko'rmasligi kerak. Xuddi shuningdek, safihni hajr qilib qo'yish. Safih degani bir iso olgan odam. Ya'ni masalan, pul ishlatishlikni uncha bilmaydi. Pulni sovurib qo'yaveradi, har joyga ishlatib. Ana shuni safih deyiladi. O'sha odamni hajr qilinadi. Hajr degani u odamni pul ishlatishdan man qilib qo'yiladi. Masalan, bugungi kunda zamonaviy tillarda aytsak, hisob raqamlari bo'lsa qulflab qo'yiladi. Xo'p, bu zarar hozir, to'g'rimi? Bu bechora aslida hech qanday foydalana olmaydi endi o'zini pulidan. Hisob raqamlarini qulflab qo'yildi, boshqa bo'ldi. Lekin endi bu odam foyda kelsin, bu odam foydalansin o'zini pulidan deb butun jamiyat zarar ko'rmaslik kerak-ku. Bu puldan foydalanaman deb hozir hamma zarar ko'ryaptikan. Pulini har narsaga ishlatib yuborib bu odam. Ana shu uchun jamiyatdan zarar daf qilish uchun buni nima qilinadi? Pulini hisobini muzlatib qo'yiladi. Bu narsa hozirgi kunda mana kofir davlatlarda ham bor kerak bo'lsa. Kimdir terrorist deb, kimdir terroristni ta'minlayapti deb, kimdir esa vatanni pulini yegan deb milliard pullarini banklarda muzlatib qo'yishyapti-ku mana. Nega? Chunki bu zarar berdi hammaga deyapti. Uni o'sha zararini daf qilish uchun uni shaxsiy manfaatidan
kechilinadi. Mana bu narsa aslida islomda bor. Shunaqa zarar kunandalarni zararni daf qilish uchun uni foydasi yig'ishtirib qo'yilgan. Hominha yana shu bir misol. Inson qo'shnisini ayollarini qarorgohiga qarab turadigan deraza ochishi mumkin emas. Balki uni nazarini daf qiladigan, qirqadigan qilib ochib buyuriladi deb. Masalan, men uyimda shabada aylansin deb turib, qo'shnining uyiga ko'zim tushadigan qilib uyimdan deraza ochib qo'ysam, meni manfaatimni deb endi u uyida o'tira olmay shunaqangi bo'lib yurish kerakmi? Uyimda meni shamol aylansin deb deraza ochib qo'ysam, unikiga qaradi. Hatto men manfaatlanayapman. Ha, u endi uyida o'tira olmaydi u. Qanday ayollar bilan uyida o'tiradi xotijam? Sen men aytsam, devor qilsin desam. Baland qilib. Bitta men derazamni deb endi shuncha zarar ko'rish kerakmi? Baland qilib devor qilib uyiga. Yoki men aytsamki, ha, uyida ayollar hijob bilan o'tirsin desam. Nima degan gap bu? Bitta men endi uyimda shabada aylanish uchun ana bechoralar kuni bilan uyda hijob bilan o'tirish kerakmi? Qo'shni ko'zi tushib qolmasin deb. Ha, shuning uchun aytiladiki, bitta sizni manfaatingiz deb u zarar ko'rmaydi odamlar deyiladi. Balki shariatda zararni daf qilish birinchi o'rinda turadi, siz manfaatingizdan ko'ra. Deyiladi-da, yoptiriladi menga derazamni, yoki yoptirilmasa ham iloji boricha o'sha ko'z tushmaydigan qilinadi, o'zingiz quring o'sha devorni qo'shnidan avval deyiladi. Va minha va kazalik inson o'zini uyida, mulkida qo'shniga zarar beradigan, qattiq zarar beradigan narsani paydo qilishligi, bino qilishligi mumkin emas. Masalan, qo'shnisining devorini yonidan tegirmon ochib qo'ysa, tarang-tarang turon qilib ishlayapti har kuni tegirmon. Qo'shnisining devoriga ochib qo'ydi shuni tirab. O'zini uyini bir burchagiga ochdi, qo'shnining uyini yoniga ochib qo'ydi. Yig'ishtir deyiladi. Hatto men rizq topayapman desa, seni foydang rizqingni deb endi bu yerda mana tarang-tarang qilib zarar ko'rmaydi deyiladi. Ho, uyini ichiga olib kirib quruq yoki bo'lmasam, qo'shniga zarar berma deyiladi. U binoni masalan zaiflashtirsa uni tegirmoni deyapti. Yoki hojatxona qurib qo'ysa mana qo'shnining devoriga yaqin qilib o'zining uyini bir burchagidan. Biz odatda shuna qilinadi-ku, hovlining bir burchagiga eng orqasiga hojatxona qurib qo'yadi. Uni sassig'i ham, kanalizatsiyasi ham qo'shniga chiqib yotadi. Hatto uyimga kelmasin meni, shuning uchun hovlimni bir burchagiga qurdim deydi. Ha, sizni uyingizga kelmasin deb qo'shnining uyiga o'tish kerak endi uni hamma deydi. Yoki kanalizatsiyani tagidan sizib o'tish kerak bu. Sizni manfaatingizni biroz zarar ko'rmaydi-ku. Shariatda zarar daf qilish birinchi o'rinda turadi. Shuni endi iflab qiling deyiladi. Yoki balu'a degani shu kanalizatsiya qilib qo'ysa masalan, qo'shnining devoriga zarar beradigan qilib. Yig'ishtir deyiladi. Yana shundan bir shaxs o'zini hovlisida bir forum qilib olsa, forum degani masalan tandir. Bu qo'shni uni yonida turishlikdan man qiladigan darajada tinmay sasib tutib yotibdi haligi tandir yani. Qo'shniki o'tyapti, hamma o't tutun boshqalar. Ana shuni ham man qilinadi, tandirni narroqdan qil, qo'shningizga zarar bermaydigan qilib deyiladi. Shuning uchun mana bugungi kunda ko'p qavatli binolar tagida ko'pincha oshxona ochilsa, tutab sasib hamma oshxonani ichidagi issig'i tutuni tepadagi odamlarga chiqaveradi. Ana shunda u o'sha qo'shnilar hammasi bir bo'lib shikoyat qilib, buni yoptirib yuborishga haqqi bor. Bo'lmasa bir narsa qil, mur qil deyiladi. Uzun qilib, tomdan ochib ketadigan qilib mur qil deyiladi. Agar yoptirib yuborish shu darajada imkonsiz bo'lsa, unga yoki qattiq zarar bo'lsa. Mana shu ishlarni hammasi shariat hal qiladi, mana qarang. Bugungi kunda mana davlat shu narsalarda o'zi maxsus bir bo'limi bo'lsa, ijtimoiy shunaqangi narsalarda, ularni hammasini aslida shariat hal qiladi. Xo'p, bu hokazo mana shunga o'xshagan misollar keltirildi. Keyingi qoida al-qoidatu tas'atu was-salasun 39-chi qoida al-ada muhakkama. Odat, urf odat hakam qilinadi. Muhakkam degani o'rtada hakam qilinadi. Bir narsalarda janjal to'polon bo'lib qolsa, urf odatda o'shanda o'rtada hakam qilinadi, ya'ni. Hozir misollardan tushunamiz. Qoidaning ma'nosi. Odat degani bir narsani takrorlash degani. O'rganib qolish bir narsaga degani. Nafslarda o'sha narsa o'rnashib qolishligi va o'sha narsa nafslarda maqbul bo'lib qolishligi. Va qoidaning ma'nosi demak, bir odat umumiy bo'lsa yoki bir odat xos bo'lsa ba'zi bir jamiyatlarga o'shani hakam qilinadi. Hakam degani o'rtada biz o'shani kelishadigan hakam qilamiz shar'iy hukmni isbotlash uchun. Ana shu bildiradiki, shar'iy hukm shariatda bir aniq aytilmagan narsalarda birovni hakam qilish Allohdan boshqaga hukmni topshirish sanalmaydi. Buni mana xavorij bugungi kundagi mana shu miyasini yegan takfirchilar tushunmaydi.
Aytayapmiz, vaziyat shu darajaga borganki, futbolda hakam qilish kufr ekan. Xo'p, kim aytdi birinchidan sizga o'zi futbol o'ynang deb? Xo'p, mayli o'ynabsiz ham. Endi shunda futbolda hakam bo'ladi-ku, o'rtada ikkita toifani kelishtirib turadigan. Ana shu kufr ekan. Hakamga murojaat qilish futbolda. Nega desa, Allohdan boshqaga hukm topshirgan bo'lar ekan. Ey nodon, endi senga Alloh kelib futbolingga hukm qilish kerakmi? Qarang-da, farosatsizlikni. To'g'ri, Alloh hamma narsaga hukm qiladi. Lekin endi shu futbolingga ham Allohning bitta oyati kelmaydi-ku seni. To'g'rimi? Futbolingni qonun qoidasiga. O'zing o'ylab chiqqan bir o'yin bo'lsa u. A o'yinni o'ylab chiqqandan keyin o'yindagi qonunni ham o'zing o'ylab chiqasan, to'g'rimi? U modamiki birovga zulm emasmi? Shariat unga hech narsa demaydi senga. Chiqaraver o'zingcha qonuningni deydi. Ya Allohdan boshqa qonun chiqar deb oladi. Ha, u shariat nima degan senga? Umumiy qonunni qo'yib bergan. Zulm emasmi bir-biringa o'ynavor degan. Ribo aralashmaydimi shunga? Ribo emas, masalan haligi pora deylik yoki qimor. Qimor aralashmaydimi? O'ynavor degan. Shariatga zid joyi yo'qmi? O'ynavor. O'zingcha o'yinni qonunlarida ham tuzavor degan. A o'shanga binoan endi o'sha o'yinda ishlab chiqilgan qonunlarni kim buzdi-yu, kim buzmadi? Shuni aniqlash uchun o'rtada bitta hakam kerakmi? Nima qilish kerak bitta? Shayx topib kelib qo'yish kerakmi futbol maydonining o'rtasiga hukm qiling deb. Nima qilinadi boshqa? Ha, o'sha futbolni tushunadigan ikki tomonni ham kuzatib turgan hakam qo'yiladi. Ha, bu narsa urf futbolda shunaqangi qonunlar, urf. Ha, shariat esa urfga amal qilishda, urfni o'rtada hakam qilishda buyurgan. Hozir bizning qoidamiz aynan ana shu al-ada muhakkama. Urf odat o'rtada hakam qilinadi. Odamlar bir narsada urf odat bilan o'zlaricha qonun qo'yib olgan bo'lsa o'shani shariatga zid bo'lsa, shariat o'sha urfga buyuradi odamlarni. O'sha urfga qarab qilaverishingni deydi. Yo shariat nima deykan buyurdi. A shariat nima deyish ma'lum mana. Urf nima desa o'shani deydi shariat. Ko'ryapsizmi qanaqangi bular ana shu g'uluv ketgan bu narsada. Xo'p, ana shunda shariat o'shani hakam qilib qo'ygan deb urf odat deb. Odatni qachon hakam qilinadi shar'iy hukmni isbotlash uchun? Agar o'sha iroda qilinayotgan hukmni isbotida dalil kelmagan bo'lsa deyapman. Yuqorida aytganimizdek, shariatda u futbolga yoki boshqaga dalil yo'q-ku uni qonun qoidasiga. Ana endi odatda, urfda o'shanga hakam qilinadi. Agar lekin bir sohadaki dalil vorid bo'lgan bo'lsa, o'sha dalilga amal qilinadi, urfga qarab o'tirmaymiz biz endi. Dalil va dalilni u tark qilish joiz bo'lmaydi. Odatga amal qilish joiz bo'lmaydi, dalilni qo'yib deydi. A biz hozir ahvolda mana shu tushunmayman, mullalar hamma endi o'zini urfiga amal qilish kerak deydi. Qarang, qay darajada johil. O'tgan darslarda, qissalar darsida aytganimizdek, g'urbatda, hijratda ilm olmagani uchun o'zicha 20 yildan beri o'qib yurganiga o'zini ilmlikman deb o'ylaydi-da. Shuning uchun boshqa bir tashqaridagi ahlimlarga bo'ysungisi kelmaydi. O'zi qarasangiz, ko'tarib yurgan narsasi oshqovoq, kalla emas. Dinni to'liq bilmaydi. Kerak bo'lsa Hanafi mazhabi bo'yicha ham usullarni bilmaydi. Endi lekin nima uchun o'zini ilmlik deb o'ylaydi, boshqalarga bo'ysungisi kelmaydi? Ha, chunki 20 yildan beri o'qiydi rostdan ham. Bechora. Endi boshqalarga bo'ysungisi kelmaydi-ku 20 yildan beri o'qigandan keyin. Lekin 20 yildan beri ana shu kufr jamiyat ichida kufrdan chiqmay o'qiydi, kufrga xo'p deb o'qiydi. Natijada olgan ilmining barakasi yo'q. Dalillarni tushunmaydi shariatdagi. Nima demoqchiman? Chiqib gapirayotgan ana u bosh imom xatiblardan Toshkentdagi aytayaptiki, masalan deyapti, bizni urf odatlarda qadimdan ota bobolarimiz mo'ylov qo'yishi urf bo'lgan deydi. Qarang, soqol qo'ymaydi bizda ko'pchilik deyapti. Rostdan shunday mo'ylov qo'yish urf bo'lgan. Lilindan qolganda endi bu urf. Nima deylik endi? Ana shu mo'ylov qo'yish urf bo'lgan deyapti. Endi shu uchun biznikilar soqol qo'ymaslik kerak, mo'ylov qo'yish kerak biznikilar deyapti. Chunki shariat urf odatga amal qilishga buyuradi. Ayrilganni bo'riydi. Nima deydi? O'sha uzundagi maqollarda aytyapti. Urf odatdan chiqmaslik kerak deyapti. Xo'p, qarang, sen bilib qopsan, 4-5 ta kitob chalachulpa o'qib, urf odat degan narsalar mana dinda borligini, odat hakam degan narsa dinda borligini bilib qopsan. Sal ko'zing kattaroq ochib dalil davomini o'qmaysan, nima degan? Bir narsada lekin nas bo'lsa, urfni chetga surib qo'yiladi degan shariat. Mo'ylovga nas kelib turibdi. Ahfu sharif degan Rasululloh hadislari. Mo'ylovni yig'ishtir deganlar. Kalta qil mo'ylovni degan. Aful liha soqolni bo'lsa uzun qil deganlar. Endi dalil turgandan keyin urfga amal qilinmaydi. Mo'ylov qo'yadimi? Boshqalar tirnoq qo'yadimi masalan kimlarda o'zicha urf bo'ldi deb?
unga amal qilinmaydi. Ha, urf ekan hozir deb turdi. Shariat chunki unga buyurma, uni ziddiga buyurdi shariat. Ana shu noto'g'ri tushungan, tushunmagan to'liq bir dalillarda ham chala-chulada o'qib, koridorda o'qiganda hali o'zimiz aytgandek. U madrasada ham o'qiganda, koridorda o'qigan. Chunki mana bu qoidada demak, asli dalil urf odatga amal qilish joizligiga Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. U kishi aytganlar: "Ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa 'indallohi hasan." Abdulloh Mas'ud so'zlari bu. Nimaniki musulmonlar yaxshi deb o'ylashsa, o'sha ham Alloh huzurida yaxshidir. Alloh huzurida ham o'sha yaxshidir deganlar. Ha, demak mana hozir musulmonlar yaxshi deb o'ylagan narsa nima bo'ladi u? Musulmonlarning o'rtasidagi urf bo'ladi. Endi din nima deydi shunga desa, aytayaptilarki, Alloh huzurida ham inshaalloh yaxshi bo'ladi o'sha ish. Yomon bo'lmaydi. Albatta unga Alloh o'zi bir dalil tushirmagan bo'lsa-da, xosatan. Xo'p, ko'ryapsizmi, qanaqangi darajada bog'liq bir-biriga. Ayni shu Abdulloh Mas'ud hadisini olib, o'sha yuqoridagi mullalar ham gapiradi. Mana Abdulloh Mas'ud aytganlar, musulmonlar nimani yaxshi desa, Alloh huzurida o'sha yaxshi bo'lib qolaveradi. Na'uzu billah, unda Alloh hokimmi, mahkummi? Ko'ryapsizmi, gap qanaqangi xatarli. Musulmonlar nimani yaxshi deb o'ylasa, Alloh huzurida yaxshi bo'lib qolaversa u. Alloh nima deganligidan qat'iy nazar. Rasuli nima deganligidan qat'iy nazar. Alloh hokimmi, mahkummi unda? Ha, Allohni mahkum qilib qo'yibsan-ku sen hozir. Abdulloh Mas'ud shuni deganda o'ylaysanmi? Abdulloh Mas'udning so'zlarining maqsadi Alloh hokim. Lekin Alloh o'sha aytgan hukmlarida bizni mana bu musulmonlar o'rtasida chiqqan narsaga dalil bo'lmasa, Qur'onda sunnatda nimadirkan endi Alloh shunga desek biz, Allohdan so'rab ko'rmaymiz-ku borib. Aytmagan Qur'onda ham sunnatda ham dalil yo'q unga. Ana shunda keyin musulmonlar shunga ittifoq qilib turganligi bizga bir quvvat beradiki, musulmonlar shunchasi shu narsaga ittifoq qilib turibdi. Shu ishni yaxshi ish deb Qur'on uni indamagan ekan, sunnat uni indamagan ekan. Shuncha odam endi adashib o'tirmasa kerak Qur'on sunnat indamagandan keyin. Inshaalloh Alloh huzurida ham yaxshi ish bo'lsa kerak, Alloh shuncha odamni bir zaroatga ketishiga qarab o'tirgan bo'lmasa kerak deyiladi. Yaxshi ish inshaalloh Alloh huzurida. Ana shu narsani gapiryapti Mas'ud. Abu nodonlar keladi-da endi mana musulmonlar mo'ylov qo'yishni yaxshi sanadimi? Alloh huzurida mo'ylov qo'yish yaxshi deydi qarang. Allohga ustiga hukm qiladi. Alloh holbuki Rasululloh orqali hukm qilib qo'ygan mo'ylovni qirq deb. Xatarni ko'rasizmi gapni mana? Tushunmaydi mana shu narsalarni. Demak, dalilda Abdulloh Mas'ud so'zlari. Mana shunaqa tushunish kerak. Alloh va Rasulida topilmagan hukmlar. Musulmonlar o'zlari o'rtalarida bir ishni yaxshi deb topsa, ana u ish keyin yaxshi bo'ladi. Endi shu joyi ham bor, musulmonlar degan joyi. Musulmonlar emas bu. Ya'ni hozirgi kunda masalan musulmonlarga qarasangiz, musulmon bilan musulmonni ham farqini ajrata olmaydiganlar, avomlarga aytayapman-da, ular ko'p narsalarni yaxshi narsa deb o'ylaveradi. Hamma narsa yaxshi narsa ularga. Balki musulmonchilik ularga hey deb yomon deb sanalmaydigan narsa. Juda qattiq bo'lar ekansizlar, vahobiy ekansizlar, takfirchi ekan, xovorij ekan deydigan narsa. Musulmonchilik. Ularga kim bo'lish kerak? Musulmon bo'lish kerak ularga. Ha, o'sha chala-chulpa musulmon bo'lish kerak. Endi o'shalar yaxshi sanagan narsa yaxshi-yu, yomon sanagan narsa yomonmi? Qanaqa gap bo'ladi bu? Musulmonlar deyapti axir birda. Musulmon. Haqiqiy ma'nodagi musulmonlar. İmanı var musulmonlar, farosati var musulmonlar. O'rtada bunday bir narsani yaxshi ish deb o'ylashsa, urf-odatida inshaalloh shu yaxshi ish bo'ladi. Shariatga zid bo'lmasa ya'ni. Nimaiki endi qarang'asang'ilar tudirib olib, o'zini musulmonmi, musulmonmi ajrata olmaydigan odamlar tudirib olib, bu narsani yaxshi deb topsa, u hukm chiqarib olmaydi-ku ular hammasi. Mana bu asar garchi aslida Ibn Mas'udga mavquf bo'lsa-da, lekin uni hukmi marfudur deyapti. Chunki uni o'zi rayda gapirilmaydi. Ya'ni Ibn Mas'udni o'zining so'zi bo'lsa-da bu Ibn Mas'ud o'zidan uni cho'ntagidan gapirmaydi odatda, diniy masala bu. Rasulullohga nisbati berilgan so'z deb inobatga olinadi. Marfu degani shu. Qoidaning misol va tatbiqlari. Masalan, vaqf qiluvchilarning so'zlari vaqfda ana shu urf odatga qarab belgilanadi deb tafsir qilinadi. Masalan, bir odam vaqf qilyapti. Men ilmi toliblarga mana shu uyimni vaqf qildim, ular shu yerda yashashga haqqi bor deyapti. Ilmi tolibni ichiga aslida diniy ilmi toliblar ham kiradi, dunyoviy ilmi toliblar ham kiradi, to'g'rimi? Lekin bugungi kunda o'z insof bilan ayting, o'zbekchilikda mana bizda urf-odatda, mana bu meditsinada o'qiyotganlar,
yoki bir advokatlikka o'qiyotganlarda ilmi tolib deyiladimi? Biz urfda bo'lgan o'zbekchilikda. Yo'q. Ularda boshqacha bir istilohi bor o'zini. Masalan, talabalar deydi. Bir-biriga o'xshash so'zlar to'g'ri. Yoki masalan, studentlar deydi. To'g'rimi? Ilmi tolib demaydi menimcha. Ilmi tolib deb o'sha ana madrasadagi odamlar da aytadi. Diniy madrasadagilarni. Ana shunda kiyib olib, har bir ham ilm tolib ketib, vaqfni ana dunyoviy o'qishni o'qiyotganlarga ham beyvorilmaydi. Bir odam bir jamiyat ichida gapirganda, o'sha jamiyat ichidagi odat tusiga kirgan istilohni gapiradi. Siz o'zicha kiyib olib, untaga boshqalardan tiqib olishga haqqingiz yo'q. Uni so'zidagi noaniqlikni jamiyatdagi urf hal qiladi. Nima nazarda odamlar? Ilmi tolib deganda men bilishimcha masalan, o'ylashimcha, u shu madrasada o'qiyotgan diniy ilmi toliblar nazarda tutiladi, ya'ni. Chunki bu ilmi tolib degan kalimani o'zi ozroq bir dindor odamlar ishlatadi biz jamiyatda. Mana dunyoviy odamlar bo'lsa ilmi tolib demaydi uni. Talaba deydi yoki bo'lmasam studentlar deydi. Va hokazo, ana shuni aytayapti. Vaqf qiluvchilarning so'zi vaqf qilinayotgan jamiyatdagi urf bo'lgan istilohlarga qarab aniqlanadi. Yoki masalan, men mujohidlarga vaqf qildim deb turdim. Mol-mulkimni. Xo'p, mujohid deganda shunday tushunganda o'zi nima tushuniladi? Qo'liga qurol olib, Alloh yo'lida urushayotgan odam tushuniladi kofirligiga, to'g'rimi? Endi to odam kelsa-da, haligi salomullah sa nafs bilan jihod qilishami, jihod desa. Biringlar shuni bizga ham. Chunki nima qilyapsizlar sizlar desa, biz ham nafs bilan jihod qilyapmiz, biz ham mujohidmiz desa. Yoki aytyapsiz bugungi kunda shunaqalar chiqyapti, mana xotin bilan jihod qiladi. Xotin bilan fath qilar ekan, katta-katta futuhotlarda xotin bilan erishar ekan. Aytyapti-ku mana, ko'p gapirdik shu narsani ham aslida. Bular gapirishdan avval gapirgandik alhamdulillah. Ya'ni Yevropada mana borib, o'sha nemis qizlarga uylanib ketaversangiz, inshaalloh ular sizga 4-5 tadan musulmon yigitlar tug'ib yuraverar ekan. Shundan qilib 4-tasiga uylansangiz nemis qizlarda inshaalloh Yevropa fath qilib ketar ekan keyin. Qarabsizki, bir 20 yil o'tib o'zi bilan Yevropa fath qilib ketar ekan. Ular ahmoqlar Yevropada o'tirganlar. Siz bu yerdan hamma musulmon qovurayotganligingizni bilmaydi. Halbuki ular sizni bolalaringizni kofir qovuryapti aslida. Hammasini. Bu ana shu to'shakda xotin bilan fath qilar ekan Yevropani bular. Mullalar aytayapti hozir biz shu narsani. Jihodga hojati yo'q hozirgi kunda deydi. Shunaqa narsa agar to'shakda xotin bilan futuhotga erishish mumkin bo'lsa, sahobalarning bitta xotinligi yo'q edi. Hammasi sahobalar 3-4 ta xotin bor edi. Rasul sallallohu alayhi vasallamda 11 ta xotin bor edi. Nimaga 11 ta xotin bilan butun olamni fath qilib yubormay shuncha jihod qildilar? Maqsad bu edi buni gapirilishdan qisqasi. Mavzuga qaytaylik yana. Yuqorida aytganimdek, ha men ham jihod qilyapman desa, qanday qilib desa, mana xotin ko'paytirib jihod qilyapman men. 4 ta 5 ta qilib Yevropani fath qilyapman, musulmon bo'lyapti ular. Men ham mujohidman. Shu vaqfdan menga ham ber desa. Hech zamonda urf-odatda shu mujohid deganda shunaqa odam tushuniladimi? Yo'q. Berilmaydi shuning uchun ham. Bunaqangi o'yin qilinmaydi ya'ni vaqfni. Hozir bizda mana ko'p eshityapmiz, mana vaqf fondlarini yuborayotganlar qayerdan yuboryapti ular? Namoz o'qiydi qarasangiz o'zicha mulla ularni ba'zilari. Haligilar chiqdi mana Malibu minganlar, mashina minganlar vaqfdan. Ana shunaqa ta'villar bilan yuborishyapti ularcha. Masalan, ilmi toliblarga vaqf qilinsa, hamma ham ilmi tolibman deydi. Kambag'allarga vaqf qilinibdi desa, hamma meni xotinim kambag'al deydi. O'zicha shunaqa ta'vil bilan yiydi. Aslida esa buni ana shu oldinni kesadigan narsa yuqoridagi ana shu qoidaki, bir jamiyatda ichida urf bo'lgan narsa o'sha jamiyatda ichidagi istilohlarni tafsir qilib berish kerak. Sen o'zingcha qilmaysan uni tafsirini. Ha men ham yetimman. Men ham dadam o'lgan deydi. Yoshingiz nechida? Siz 40 ta deydi. Dadangiz qachon o'lgan desangiz, ha, 5-6 yil avval o'ldi, men ham yetimman deydi. Yetimlarga qilingan vaqfni oladi keyin. Ha, u nodon yetim deganda kim nazarda tutiladi? O, bolacha. 40 ga kirib otang o'lsa, sen ham yetim bo'lmaysan. Balog'atga yetmasdan otasi o'lgan odamgina yetim hisoblanadi. Yetimlarga deb qilingan vaqf o'shanga ketadi demak, istiloh bo'yicha. Shar'an ham xuddi shunday. Lug'atda ham xuddi shunday. Ana shunaqangi ko'zi bo'lgan achiladi, hammasi mana bunaqangi qonunlar bilan shariatda yechiladi, ya'ni. Yana bir misol qoidaga. Bir odam tikuvchiga kiyimini berdi yoki yuvuvchiga. Kiyimini tikib ber yoki yuvib ber deb berdi. Yoki bir kiymaga mindi. Ularni sohibi haq olish bilan ma'lum edi.
Xuddi shuningdek tikuvchi, yuvuvchi ham haq olish bilan ma'lum edi ularning puli ma'lum edi nech pul olishligi. Masalan, tikuvchi bitta ko'ylakni tikib bersa yoki bir joyini qisqartirib bersa, masalan, $10 olardi. Yoki yuvuvchi masalan $10 kiyim yuvib berardi. Yoki kiymachi masalan kiymaga u yoqdan bu yoqqa olib o'tib qo'ysa, masalan $10 olardi deylik. Bu odam shuni gaplashmadi-da, minib oldi kiymaga, o'tib ketdi nar yoqqa, yoki haligi kiyimini tiktirdi, yuvdirdi. Ishi bitgandan keyin $10 ko'zi chiqib ketdi bu odam. "Ey, shuncha pulmi?" dedi. "Bermayman men," deb turib olgan. Nima deyiladi ana shunda? Majburlab bo'lsa ham olinadi haligindan. O'sha tikuvchini, yuvuvchini, kiymachini haqqini $10. Urfda shundaymi, haqiqatdan ham deyiladi. Odamlardan so'ralinadi, rostdan shunchaga ish qiladimi bular deyiladi. Odamlar, "Ha, oddiy tabiiy holat, shunchaga ish qilinadi. Bu nodon o'zi bilmabdi-da uni," deyiladi. Ana shunda urf odat o'zi shunaqa deb turib, uni majburlab bo'lsa ham olinadi. "Yo, qimmat olyapsizlar, Allohdan qo'rqinglar, zulm qilyapsizlar," degan gapni e'tiborga olinmaydi. Chunki urfda shu o'zi narx. Urfda shu. Uni u bilmagan xolos u. Bu bilmaganligi uzr bo'lmaydi unga. Urf shunaqa. Shunchidan masalan, gohidaligi qishloqdan kelgan odamlar tushunmaydi shahardagi narx-navoni, sharoitni. Yoki gohida masalan, shunaqangi sodda odamlar bir oshxonaga kiradi-da, u qimmat oshxona. Kirib ovqat yeydi-da, narxini ko'rib ko'zi chiqib ketadi keyin. Endi shu yerda narx tabiiy deganda u. Qarg'ab yotadi haligini keyin, nomard shuncha pul ham oladi bitta ovqatiga deb. Ha, kirishdan avval so'rash kerak-da uni ovqat nech pulligini. Urf shu, tabiiy holat u. Rozi bo'lgan kiradi, hech kim majburlab kirgan yo'q-ku. Ha, shunchidan agar masalan haligi tarixdagi bir odam hozirgi zamonga kelib qolsa jinni bo'lib qoladi. Masalan hozirgi zamonlarga qarasangiz, oshxonalarda kir ovqat yeb ket deb qo'ygan bo'ladi reklamani. Agar endi uni urfni bilmagan odam bo'lsa, "Ey, teginga orqa taqatilni ekan" deb yeb ketadi kirib. Bu aslida u reklama xolos. Masalan Misrga borganimiz hech esimizdan chiqmaydi. Avtobusga chiqdik. U yerda urfni bilmaganmiz-da. Avtobusga chiqib, hammaga qo'liga bittadan shokolad konfet tarqatib ketyapti bitta odam. Hammaning qo'liga. "Ye, ajoyib ekan. Avtobuslarda konfet berar ekan" deb yeb olganmiz uni. Konfetni ochib. Keyin aylanib kelyapti, "Agodan pulni ber" deyapti. "Qanaqa pul deymiz?" "Pulni ber, konfet yeding-ku" deyapti. Haligilar bilan baqir-chaqir qilib, "Kimsiga menga konfet berdigan? Nimaga berding konfetni?" deb. "Haligi muttahamchilik qilib bizdan pul olib olyapsan" deb ular bilan haligi tushunmaganmiz urf odatini. Keyin bilsak, ularda urf shunaqa ekan. Haligi sotish uslubi shu, oldiga tashab-tashab ketadi narsani. Yegisi kelgan odam shuni yeydi. U yeganligi shuni sotib oldim degan bo'ladi. Keyin pulini berish kerak. Yegisi kelmagan odam qaytarib bersin, hech narsa demaydi u odam. Shunaqa qilib avtobuslarda savdo qilinar ekan. Biz urf odatni tushunmaganmiz. "Voy, nomat u muttahamlik qilib pul olib oldi mendan" deb keyin pulini berganmiz, to'g'ri. Lekin o'shanda zolim deb o'ylaganmiz, "Zariga muttahamlik qilib pul olib oldi bizdan" deganmiz. Lekin aslida muttahamlik emas bu, urf bu. Uni biz kelganda bo'lganmiz, tushunmaganmiz, xolos. Hech kim mana shu paytda unda haligi baqir-chaqir qilib dodlashlikka haqqi yo'q, urf u. Ular bilan urush janjal qilishga haqqi yo'q. Yoki xuddi shunday, masalan haligi kartoshka piyoz bozordan kartoshka piyoz olib kelib sotardik. Bir kun borsak, nimaga matrolga ortyapmiz kartoshkalarni, piyozlarni qop-qop. Bitta odam keldi-da, "Kelmay, senga yordam beraman" deb bir qop-qop ko'tardi-da, narsalarni olib matskaga ortib-ortib berdi. "Ey, mashalloh, yordam ber" deb tursak, "Pulni cho'z" deyapti keyin. "Qanaqa pul?" desangiz, yana aytyapti-ki, "Men senga tashadim mana ortib" deyapti. Ana shunda ham tushunmaganmiz ularda, o'sha bozorda shunaqa urf ekan. Bozorda yordamchi yurmaydi, shuni bilib oling. Bozorda hali hammol yuradi. Hech unaqangi Allohdan qo'rqib yordam qiladigan odam yurmaydi yerda. Hammol bo'ladi ular. "Kelib, men senga yordam qilaman" dedimi? U o'sha urf bo'lgan pul oladi evaziga. "Bermayman" deb turib olganman, keyin ikkitasi kelib aytdi, "Bu shunaqa hammol. Shuncha pul oladi rostdan" degan. Keyin berganmiz, to'g'ri. Maqsadim shu, urf odatni bilmaydigan bir jamiyatga borib qolsangiz, ko'p mana shu narsalarda pand yeysiz. Shunda haligi baqir-chaqir qilishga shoshilmaslik kerak. Urf ularda. U zolim, kazzob, muttaham bu nodon mendan dag'dag'a qilib haligi shantaj qilib pul olib oldi bu demaslik kerak-da, urf u. Yo'qdagi urf shunaqa. O'shanaqa bir odamni ishlatilgandan keyin o'sha jamiyatda urf bo'lgan oyligini unga berish kerak bo'ladi, ya'ni. Mana shuning uchun aytyaptiki, mana istihaqqa ha ularga ujrata deyapti. Siz rozi bo'ling, norozi bo'ling, ular o'z-o'zidan haqqa haqdor bo'ladi. Urf hukmi bilan, urf odat hukmi bilan deyapti. Va minha, yana bir misol shunga.
kullu ma jara al-urfu ala i'tibarihi min mujtamalatil bay' mabi'i fa innahu yadkhulu fil bay'i min ghayri zikrin. Har qanday narsani sotilganda urf odatda joriy bo'lsa-ki, o'sha narsaga qo'shilib uni o'z ichiga olgan narsalari bo'lsa, albatta o'sha narsa zikr qilinmasa-da savdoga kiradi. Masalan, bugungi kunda bitta telefon sotib olamiz bozordan, urf bo'lganki, uni karobkasi bo'ladi. Ichida uni naushniki bo'ladi. Ichida yana uni zaryadniki bo'ladi. Yana nimalar bo'ladi ichida? Birda shunaqangi taqir tuxurlar bo'ladi ichida. To'g'rimi? Urf bo'lgan. Ana shu narsa endi aytib o'tilmagan bo'lsa-da savdo vaqtida. Urf shunaqa, siz uni talab qilishga haqqingiz bo'ladi. Men ochdim ichidan masalan uni naushniki chiqmadi. Ber menga deysiz. Ichidan masalan zaryadniki chiqmadi, ber deysiz. Men senga aytmadim-ku desa, u tabiiyki bu narsa. Ochgandan ichida chiqadi bu. Urfda shunaqa. Yoki bugungi kunda masalan mana kanisani sotib olsangiz bozordan bitta yoki mana kirmochni sotib olsangiz, odatda shu ichida shlankalari bormi, uni simlari bormi, ichidan chiqadi. Gohda kerak bo'lsa olib kelib o'rnatib berish sotuvchini bo'ynida bo'ladi. Urfda shunaqa. Ana shunda siz undan talab qilishga haqqingiz bo'ladi. Hamma joyda shunaqa. Olib kelib o'yinga o'rnatib berasan, qani buni shlankalari, simlari qani deysiz. Ana shunaqa narsa, bir narsa sotilganda uni ichidagi mujtamilotlari, mujtamilot degani o'sha narsa o'z ichiga olgan ichidagi karobkasidagi narsalari, uni qo'shimchaligi, qulayliklari. Agarchi savdoda gapirilmagan bo'lsa-da, lekin urfda shu narsa bo'lsa, uni xaridor talab qilishga haqqi bo'ladi. Xo'p, masalan, siz bitta hovli sotib olsangiz, uni qurshab turgan atrofidagi bog'chasi ham unga qo'shilib kiradi. Masalan, bitta odam odamdan uy sotib olgan bo'lsam men u odam keyin savdodan keyin aytyaptiki, men sizga faqat uyni ichidagi xonalarni sotgandim, tashqaridagi haligi bog'chani emas deyapti. Nima degan gap bu? Butun hovlini sotganda hammasini sotadi-ku. Ana shu, demak, urf odatda hammasi unga kirib ketadi. Xo'p, garchi u zikr qilinmagan bo'lsa-da deyapti. Chunki odamlar urf odati ana shunaqa, ya'ni. Xo'p, bu yerda endi mana urf odatga amal qilishni shartlari haqida gapiribdilar. Misollarni biz demak ozmuncha tushungan bo'ldik. Buni endi shartlarini inshaalloh kelasi darsda o'qiymiz. Bu darsni demak davomi kelasi darsga bog'liqligi bor. Bu darsni eshitgan odam urf demak shariatda e'tiborliga olinganligini tushungan odam albatta keyingi darsda ham eshitishi kerak. Chunki buni shartlari bor. Hamma narsani urf deb ketavermaslik uchun halollab keyingi darsda ham eshitishi kerak. Bu mana shartlarini keyingi darsda o'tamiz inshaalloh. Xo'p, Alloh haram shu to'xtaymiz.